Mastlik ixtiyoriy telbalikdir deyiladi. Darhaqiqat, aksariyat hollarda mast odam nima ish qilayotganligini, nima deb gapirayotganligini bilmaydi. Kayfi tarqigach esa, sen shunday qilding deb gapirsangiz, yo'q, esimda yo'q deb turaveradi. Shu yil 3-aprel kuni tungi soat 02:30 atrofida fuqaro Faxriddin Sharipov Toshkent shahrining Mirzo Ulug'bek tumani bilan Toshkent viloyatining Qibray tumanlari kesishgan joyda tashkil etilgan karantin postiga spirtli ichimlikdan mast bo'lgan holda kelib, xizmat olib borayotgan xodimlar ishiga xalal bera boshladi. Inspektorlar uni tinchlantirishga harakat qilishlariga qaramasdan ovozini ko'tarib, ko'pchilik oromini buzdi. Shu atrofdagi ko'p qavatli uylarda yashovchi fuqarolar tomonidan bu holatga e'tiroz bildirildi. Yotdi bu xulay bo'ldi, shu. Mana xalqni uyg'otib. Mana bo'ldi. Karantinni xalqni uyg'otib. Mana bemalol. Mana dom degani palinka qilyapti, ko'taryapti. Pastga tushib keling. Qo'ysin-chi. Duxingiz bo'lsa, eringiz bilan tushib keling bo'ldi, shu. Spirtli ichimlik butun ongini zaharlagan Faxriddin endi xodimlarga qarata kurakda turmaydigan so'zlarni gapira boshladi va 500 metr naridagi uyiga mashinada olib borib qo'yishni talab qildi. 500 metr olib borib qo'yinglar deyapman. Olib borsa men shuni kutaman, aka. Fuqarodan baqirmaslikni, jamoat tartibini buzmaslikni so'ragan xodimlarga po'pisa qilishni boshladi. Iltimos. Maylimi? Mani ham bor, akalarim bor. Mayli, juda ham yaxshi. Mani pagoni Men bekorga gapirmayapman. Men bekorga gapirmayapman. Oxir-oqibat tungi xizmatga jalb etilgan xodimlar Qibray tuman ichki ishlar bo'limiga qo'ng'iroq qilib, yordam chaqirishga majbur bo'lishdi. Fuqaro Faxriddin Sharipov ichki ishlar bo'limiga olib ketildi. Holat bo'yicha to'plangan ma'lumotlar Qibray tuman ma'muriy sudi tomonidan ko'rib chiqildi va huquqbuzarga nisbatan adolatli hukm chiqarildi. Sharipov Faxriddin Yudashovga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 34-chi moddasiga asosan yuqorida tayinlangan jazolarni og'irini to'lab uzr kesib 10 yil sutkan ma'muriy qamoq jazosi tayinlansin. Hozir mana Toshkent viloyatida ma'muriy huquqbuzarlik sodir etgan shaxslarni jazo o'tash muassasasida biza kuni kecha ma'muriy huquqbuzarlik sodir etib 15 sutkaga qamalgan fuqaro bilan suhbatlashamiz. Ochqoringa 200-300 gram aroq ichgandim. Mastligimda o'sha ozgina so'kib yordim. Ozgina katta endi ochqoringa ichganman. Eslolmayman to'g'risi. Mani kechirishlarini so'rayman. Afsusdaman. Kecha ichdim, sher edim, bugun ko'rdim, yer ekanman deganlaridek Faxriddin endi pushaymon. Oilasidagilar, onasi, homilador kelin, tunukning xizmatdagi xodimlar oldida xijolat va pushaymon. Ammo nima ham derdik? So'ngib pushaymon. O'zingga dushman.